Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga assalomu alaykum. Azizlar, sizlar bilan mahalla kundan Abbosbek. Xudo xolasa mana Orzu mebelga kelganmiz, Andijon shahrida mebellarni dunyosiga. Abdulla aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Yaxshimi? Xo'p, mebellarimiz endi joyga qarab o'rnatilgan. Xudo xolasa sizlarga chiroyli obzor qilib beramiz. Boshqa mebellar ham mavjud. Agar katalog desanglar, kataloglari bor, telegramlari, telefonlar, imo, WhatsApp hamma narsasi mavjud. Bemalol kirib, savollar bo'lsa javob olishinglar mumkin bo'ladi. Bo'lmasa videorolikimizni boshlayveramiz. Abdulla aka, endi birinchi o'rinda so'raydigan narsalarim staj. Ba'zi obunachilarga qiziqda. Necha yildan beri stajimiz shu ish bilan shug'ullaniladi? Mebel bilan eng kamida 15 yildan. 15 yildan beri. Xo'p, stol-stuldan boshlayveramiz. Hozir eng men tortgan narsa oyog'i. Вообще необычный narsa chiqqan ekan. Model nomi nima buni? Modelning nomi Dafna. Dafna. Qani endi old taraflarni. Dafna 9 oy. Yullarini ko'ringlar. Вообще dahshat. Machalkalari ham. Fasoni ham chiroyli ekan o'zi. Tushlari, oyoqlari roverda o'yilgan. Xudo xolasa. Fasoni juda ham chiroyli ekan. Stoli nechaga necha bu? Ha, bu hozir 10 talik. 10 talik. Aha. 12 talik, 14 talik. Ketaveradi, va? Eng kichkinasi 10 talik bo'ladimi? Yo'q. Nechtalik kerak desa, qilib berilaveradi. Muammo yo'q u tarafda. Xudo xolasa, ranglarni ham o'zlari yoqadigan qilib, o'zlari ideya qilib chiqarishgan. Kumush rang juda ham chiroyli bo'lgan ekan. Mana mehmonxonaga bemalol olsa bo'laveradigan tayyor holatda. Oyoqlari menga yoqdi, krugli ishlangan ekan, ikkala tarafi ham. Gullarga e'tibor berasizlar, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Xo'p, necha puldan aka bu narxi? Boshda stol-stuldan boshlaylik. Buni sotilayotgan narxi oxirini aytib qo'yamiz. Hop, sotilayotgan narxi 16 millionga beramiz. 16 millionga yetkazib beramiz. Qayergacha dastavkalarimiz? Dastavkamiz Andijon shahri ichi. Andijon shahar ichi bo'yicha bemalol dastavkalari bor, xudo xolasa. Endi qolgan misol shtugi ko'paysa, razmeri kattaysa, u yog'ini telefonda bemalol gaplashib olasizlar. Ekranga yozib qo'yaman telefon nomerlarini. Doimo muntazam aloqada bo'ladi. Telegram kanallari bor katalog uchun. U ham muntazam ravishda 24 soatda davomida ish jarayonida bo'ladi. Ranglari, rasvetkalari muammosi yo'q. Misol xohlagan rangida qilib beraverasizlar. Xohlagan rangida, xohlagan 4 talik, 14 talikmi, 12 talikmi, klient xohishiga qarab ketaveradi. Albatta, sizlarning xizmatlari albatta qilinadi. Mana o'sini pardaga, aboga, любой ranglarni qilib berish iloji bor hazillar. Bor. Xo'p, spalniyimizdan boshlaylik. High-techdan maylim? Spalniyimiz spalniy garnitur. O'ta chiroyli narsa bo'lgan. Tumbasi bilan 280. 280 joyga tushadi. O'zi 3 joyga zo'r tushadi. 3 metr joyi bemalol tushadi. 280. Spalniyning o'zi balandligi 1.30. 1.30 bo'yi. Hop, uzunligi? Bu oyoq tomonda tumbasi bilan 255. 255. Matrasimiz 220 ga 170 matras. 220 ga 170 matras. Taglar yonar ekan. Polni diod qo'yilgan. Xudo xolasa kech paytda haligiga nimani yoqish shart emas, haligi. Ovora bo'lib, lampani svetini yoqish shart emas. O'zi svetini o'zi bilan. Sensormi? Sensor. Sensor ishlar. Kromkalari kromka stenoda bosilgan, ruchnoy emas. Bu narsani kromkani to'liq ma'lumoti oldin dazmolda oddiy qog'ozni qilishardi-ku, shunaqa unaqa narsa emas, bu apparatda bosiladi. Stenoda bosilgan. Pichoqda ham chiqara olmaysizlar. Shu darajada bo'ladi, o'sha zo'r narsa. O'zimiz ham olganmiz, juda ham zo'r, haligacha miq etmay ishlaydi. Bu bosh taraf bo'lsa, hop. Turmoyimiz 140. 140 ga 185. Tepa taraflari? Tepalari ochilib bemalol. Ayollar tincha. Svetlari ham narsalar qo'ysa bo'ladi. Juda ham chiroyli bo'lgan ekan. Ruchkalarini ham e'tibor berasizlar, did bilan qilingan. Xudo xolasa, vakuum o'zi yopilar ekan. O'rtasi sportmi? Oyoqlari eng asosiysi mana oyoqlari ham xudo xolasa turetishga qattiq ishlangan, xudo xolasa sifatli. Shkafimiz balandligi 220. 230
joyga tushadi. Yoni 2.55. Hop. 3 ta bo'limga 3 bo'lingan. bo'lingan. Cheka hozir kiyimladigan Ushilka. polka. Aha, bu yog'i polka. O'rta musko ekan-a? Musko jenskiy qilib bo'lib bo'lgan. Musko qilingan. Svetlar bilan Tortmalar bor. chiroyli. Ha, pastda tortmalargacha bor-a? Bor. Ha, qarang. U ham o'zi vakuum tortib oladigan ekan. Qonni hammasi vakuum ishlangan. Mana bu kromkaga xudo xolasa garantiya ancha yillar mobaynida xizmat qiladi. Xudo xolasa sifatli ishlarda sizlarga obzor qilib beryapmiz. Va nechigina chonaga tushaveradi bemalol Abdulla aka, baliga bemalol tushadi-yu, misol qilib qolmay. 3 ga 4.5 bo'lsa bemalol 3 ga 4.5 ga 3 ga 5 shunaqa joylarga bemalol tushaveradi. 4.5 bemalol tushadi. Ranglari qanaqa? Necha xil sveti bor? Buni rangi hozir 6 xil, 7 xil rang. Hozir chiqqan ranglar qilib. Rang muammo emas, a? Rang muammo emas. Uyda rangiga qarab, klient xohishiga qarab qilinaveradi. Xudo xolasa. Menga ana narsasi yoqdi. Juda ham chiroyli chiqar ekan-a, svetlarini qo'ysang, kech paytlariga. Buni o'chirib yoqish, nazorat qilish iloji bor-a? Bor. Iloji bor. Aha. Ha, bu joyda. Wow. Tushunarli. Osongina qisqa va qilib javob shundoq ko'rsatib, aytilgandek ranglardan muammo yo'q. Xudo xolasa xohlagan ranglarda qilib bera oladi. Endi deylik, yoqdi kimgadir, xaridorlarimizga. Dogovor qanaqa bo'ladi? Necha foiz berish kerak, misol oldindan necha kunda tayyor bo'ladi, necha kunda olib borib o'rnatiladi, shu savollarga ham javob bersangiz yaxshi bo'lardi. Endi zakaz qiladigan odam men qanchadir foizini zaklat hisobida bersa, misol monchasi o'tdi, aytaylik 4 million, 5 millionmi, kimdir 50% o'tkazadi. Sharoitga kelib chiqib. Endi butargan jarayoni endi buni ishga qarab ham bo'ladi, zakazga qarab. Bundan oldingi zakazlar qancha zakaz bor? Ha. Lekin bir hafta 10 kunda tayyor bo'ladi. Bir unga- hafta ichida tayyorlab berishga harakat qilamiz. Tushunarli, bir haftaning ichida. Endi oldin agar zakazlar ko'proq bo'lsa, baribir ta'sir qilib qoladi-da, to'g'rimi? Ha. Albatta. 1-2 kunga anaqasi bor. Lekin xudo xolasa chiroyli qilib nima qilinadi, olib borib o'rnatib beriladi. Dastavka xizmatini umumiy O'zbekiston bo'yicha qanaqa holatda dastavka qilsa bo'ladi? Misol, Andijonda bilaman endi misol. Dastlabki Andijon shahar ichiga bepul. Hop. Andijon shahar ichiga bepul. Qolgan viloyatlarga manzilga qarab kelishamiz. Uzoq yaqin hammasini endi bir xil chiqmaydi-yu. To'g'ri. Ha. Uzoq yaqinga qarab turib kelishamiz. O'rnat berishlarimiz Pon vodiy bo'ylab bepul. Bepul. Qolgan misol Toshkent boshqa vohalarga bo'ladigan bo'lsa, kelishamiz. Kelishgan holatda. Hop. Bu yog'i nima bo'lmaydi, xudo xolasa kelishib ketiladi. Endi mana bitta sparni ko'rdim, aka. Malibumi bu yo yangi umuman yangicha fasonmi bu? Bu Malibuda endi yangi high-tech fason. Turbosika. Ha. Asli zo'r ekan, chiroyli narsa chiqdi. Yangi chiqqan, yangi qaytadan ishlangan. Bu ham bu bilan pasti bir xil ekan-a? Matrasi bir xil, 220 ga 170 matras bir xil. Endi bunda poson borligi uchun, dizayn borligi uchun uzunligi 280. Bu tumbasi bilan 280 bo'lsa, buni o'zi korpusi 280. Tumba yo'q bunda. Matras bir xil, 220 ga 170 matras. Bu yog'i 192 chista razmeri. Xo'p, tushunarli. Mana tumbalari ham o'ta chiroyli bo'lib bo'lgan. Bu o'z tortoqlarga, bu ham Vakuum. o'zi hamma ishinglar vakuum-a? Men hozir ishlatam, abol tortoqlar. Yangiligigacha hijolat olib turibman. Chiroyli narsa bo'lar ekan. Sig'imi qanaqa bo'ladi bosh tarafi? Bu ham shunaqami? Misol, razmer 3 metrga tushadiganmi? Ha, 3 metrga korpusi endi 280 ga 192 korpus joyni egallaydigan. Spanner korpusi. Matras 220 ga 170. Bu ham shunaqa 4,5 ga 3 metr joyga to'lib tushadi. Tushunarli. Ranglarni misol oq qora, kimdir cho'mli siniy shunaqa xohlashi mumkin. Xohlagan rangida qilib berilaveradi. Buni oq qorasi bor, shu seriyasi bor, yana bitta yangi chiqqan svet bor, ko'k. Agar rasmiy bo'lsa tashlab bersangiz, ekranga qo'yib ketaman. Agar mobodo bo'lsa, bo'ldi. Ko'rib turganinglardek ekranga montaj payti qo'yib ketganman. Endi bu yog'i bizni ishimiz hali qo'lda. Bunimiz Trimo, вообще необычный narsa bo'libdi, ama Trimo juda ko'pchilikka yoqadi. Sveti yonib o'chadigan diodi bor. Bu sveti albatta yonib o'chadi. Bu ayollarda taqinchoqlariga oyna bilan qilib qo'yibdi. Ko'rinsini вообще go'zal. Pastda ikkita eshigi bor. Buni endi bu tomoni
va sekreti bor ekanda. polkasi bor. Qaranglar, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta joy bor past bilan endi hisoblaganda. Tak, uzunasi necha aka buni? Buyoqchi 140. 140. Bo'ylari joyga olgan. Buni ham chiroyli narsa bo'pti. Xo'p, buni endi xuddi shuni katta varianti shkaf bor. Shkaf ham xuddi shunaqa, yomon chiroyli chiqqan. Oldagi mana nimalari ikkinchi qavat edi-da. Mana shu ruchkalari ham o'ziga mos high-tech uslubida ishlangan. Razmeri nechaga necha? Buni ham razmeri 220, yoni 60, uzunligi 230 joyda egallaydi. Bu shu 3 korpus qilib bo'lingan, 3 bo'lakka bo'linadi. Olib kirib chiqishda qiylanmaydi. Misol biz mebelchi bo'lmasa uyda egalari mana shu mebelni olgan odamlar bemalol ko'tarib yurib, olib chiqib, olib kiraveradi. 3 bo'lakka bo'linadi. 3 ga bo'linadi deng. Ha. Eshikdan sig'adi. Oldidan bo'linishi bilinmaydi-yu, lekin 3 bo'lakka bo'linadi. Ha, bo'ldi. Aslida hisobini olingan-da. Olingan. Osonroq bo'lsin deb. Xo'p. Ichlari? Ichlaridan женский qilib buni ham bir xil bo'lingan. Bu taraf женский, uzun paltoma, Buni o'rtasi polka. Hop. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta bu ham polkalari ancha katta-katta ekan. Bu yog'i muskoy, shimiladiganlargacha borgan. Shimiladigan. High-tech fason mashinasi zo'rda bor u. Xudo xolasa, oyoqlari polni yerga tegib turadigan shkaflarning hammasi. Shunisi qulayroq. Shu tagiga narsa kirib ketsa, u shkafni ko'tarib, bunday jildirib oladigan narsa emasda. Xo'p, bunimiz qanaqa bo'lyapti narxi? Buning narxi 10 million kam bor. 10 million kami bor. Kamini qilib beriladi, xudo xolasa, obunachilarga misol yaxshi narxlarda qilib berilsa, high-techimiz-chi? Xursand bo'ladi, xudo xolasa. Xudo xolasa, high-techimiz qancha dedik? 13,5 million. 13,5 million. Bu yaxshi. Hozir aytilgan shu xizmatlar ichida, misol, dastavka, misol, shahar ichi bo'yicha dastavka besplatniy, misol, deyapsiz-ku, Andijon shahar ichi bo'yicha. Andijon shahar ichi bepul. Qolgan joylarga kelishgan holatda. bo'ladigan bo'lsa, dastavkasini 50% ni olamiz. 50 ga ishlanadi bunda ham, ha? Tushunarli. Endi yaqinroq bo'ladigan bo'lsa, 100% yo'l kirasini olaveramiz. Endi shuning uchun dogovor deyapsiz-da. Yaqinroq joy bo'lsa, конечно, og'irini solmagan holatda. O'rnatilishi, lekin vodiy bo'ylab ponni uzoq yaqiniga qaramiz, bepul yo'l kiradi. Nima? O'rnatish, uстановкалari, xudo xolasa. Bepul. Xo'p, endi qarang, masalan, sizlarni bilaman, misol uyda qimmat ishlar ham o'rnatgansizlar, oldindan misol ishlar bilaman, arzon shiylar ham bor, xohlagan Viberda bor demoqchiman-da, katalogda. Juda ham ko'p Viberlar bor. Agar so'rasa, hozir Telegraminglarda men ekranga yozib qo'yaman-da, katalog bor. Agar xohlasangiz, rasmlardan videoni davomida qo'yib qo'yasiz, qo'yib qo'yishim ham mumkin. Katalogga tashlab bersangiz, prosta hozir do'kon yangi ochilgan, joy ixchamroq, kerakli narsalarni qo'yib qo'yilgan. Ikkita komplekt spalni garnitur, ko'rib turganlarda, stul bor. Hamma ishni eng zo'rlaridan qo'yilgan. Albatta, sizlar obunachilarimiz uchun xaridorlar ham juda ham ko'p. Xudo xolasa, bundan bu yog'iga juda ham odam yurishni boshlagan yangi do'kon. Xudo xolasa, boshqa xizmatlar ham bor. Boshqa yana qanaqa mebellarimiz bor? Troyka, gorka, penal. Troyka, gorka, penal, stul, spanigan turimizni 7,5 milliondan boshlab. Ha. Yo'q, ketaveradi. 7,5 milliondan boshlanadi. 7,5 milliondan boshlanadi. Eng patologik tayyor ishlaringizdan eng patologik necha pul qimmat? Eng qimmat. Eng patologik hozir 25 million bor. Shunaqa ishingiz ham bor. Ha, tushunarli. Zakazga ham qilinaveradi. Shu Viber berasiz, menga bozordagi ishlar emas, menga mana bunaqa o'zini Viberini misol tashlab bersa, chet el mebeldan shunaqa men bilaman sizlar yasab bera olasizlar-da. Ha, rasm bo'lsa bo'l, shuni yasash kerak desa bo'l, shuni qilamiz. Unaqa xizmatlar ham bor, xudo xolasa. Tushuna oladi. Uyni holatiga qarab turib, uyni polni mebel bilan jihozlash kerak desa, uyni misol mebel bilan to'ldirish kerak desa, hammasini olib polni qilaveramiz. Hozir yangi domlarni ko'proq shunaqa variant ishlayapmiz. Yangi domlarni shu ostinadan to yotoqxona, mehmonxona, oshxona mebelini qilish kerak, piroshkasidan boshlab deyapmiz, shularni polni qilyapmiz. Shunaqa misol, men o'ylayman-da, polni qilinganga yarasha chegirma ham bo'ladi, xudo xolasa aka. Shuncha mebelini qilamiz, chegirma bo'ladi. Xudo xolasa, bu xizmatlar ham mavjud, sizlar bemalol aloqaga chiqarasizlar. Sifat eng oliy o'rinda, xudo xolasa, shu kungacha birorta odamdan jalb eshitmaganmiz. Shuning uchun sifatli ish qilgani uchun bemalol qo'rqmasdan, cho'chmasdan men video qilaman akami. Endi oxirgi nimalarimizdan telefon nomerlarida bo'pti, aytmaylik, ekranga yozib qo'yamiz-a, o'sha shunaqa bo'ladi. Nomerlarni pastga yozib qo'yaman, katalogda hozir videoni davomida ko'rishingiz mumkin bo'ladi.
rasmlardan, chiroyli rasmlardan qo'yib, sizlarga zerikmagan holatda kataloglarni ko'rib borishinglar mumkin bo'ladi. Qo'shimcha savollar Telegramlarda. Mayli, Abdulla aka, charchamang. Mayli, rahmat sizlarga. Xohlasin, o'zingiz aytmang.